Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida UFC prezidenti Dana White Habib Nurmagomedov qaytishiga yaxshigina pul tayyorlab qo'yishgani haqida gapirib berdi. Habib Nurmagomedov va Hamza Chimayev menejeri Ali Abdulaziz Conor McGregorga Twitterda hujum qilishdi. Hamza Chimayev keyingi jangga tayyorgarligi va albatta Conor McGregor murabbiyi Jon Kavanna Dustin Poirye haqida bildirgan iliq fikrlari va boshqa xabarlar. Salom do'stlar, sizlar bilan Dahshat MMA kanali. Va aynan shu xabarlar haqida bugungi videoda gaplashamiz. Albatta yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar. Bu biz uchun juda ham muhim. Bundan tashqari har kuni sizlarga sifatli dublyaj va video chiqarayotganim uchun albatta bitta dahshat like bosib oling. Bu biz uchun juda ham muhim. Hammalarga tushunganingiz uchun rahmat do'stlar. Habib Nurmagomedovning menejeri Ali Abdulaziz va UFCning topovi yarim o'rta vazni Hamza Chimayev Conor McGregor bilan Twitterda ishga olg'ildilar. Birinchi bo'lib Ali Abdulaziz yozib qoldirdi. Sen boshqa chempion bo'la olmaysan, Conor, chunki yengil va yarim o'rta vaznda seni mana armiyam kutmoqda. Justin Gaethje, Kamaru Usman, Gilbert Burns, Hamza Chimayev, Islam Makhachev, Bilal Muhammad, Vicente Luque, Habib bo'lsa seni ruhan sindirdi deb yozib qoldirdi Ali Abdulaziz. McGregor bo'lsa bunga javoban qaror qabul qilish vaqti keldi deb aytdi va bundan keyin ananaga ko'ra o'zini tweetini o'chirib tashladi. Ali Abdulaziz bo'lsa yana kletkada sen Habibga bu faqatgina biznes deb aytganini, shuning uchun kapelnitsingni ol va tetikroq bo'l, chunki biz hammamiz sen kayf ostida ekanligini bilamiz deb yozib qoldirdi Ali Abdulaziz. Bundan keyin bo'lsa Hamza Chimayev yozib qoldirdi. Xotir olman katta akam, men bu jo'jani sen uchun yo'q qilaman deb yozib qoldirdi. Albatta do'stlar, bu Twitterdagi ishkal janglarni va jangchi biznesdagi asosiy narsaga ega va Ali Abdulaziz bo'lsa o'zini reytingini ko'rsatib, ya'ni katta-katta jangchilarga hujum qilmoqda qandaydir qilib aytgandi. Ammo haqiqat tan olish kerak, Ali Abdulaziz va hattoki bu Hamza Chimayev qo'shsa ham ular baribir ham Conor McGregorga hech qanaqa jihatdan, boylik jihatdan ham, mashhur jihatdan ham to'g'ri kelishmaydi. Chunki tan olish kerak, bu narsani hamma aytgan do'stlar, mana Conor McGregor muxlisi yoki fanati demaylik, Conor McGregor tufayli Dahshat MMA kanali mavjud. Conor McGregor tufayli biz Habibni bilamiz. Conor McGregor tufayli biz UFC va MMA haqida bilishni boshlaganmiz. Shu sababdan haqiqatga tik qaraymiz do'stlar, u bu o'yinni o'zgartirgan odam. Men bu yerda hech qanaqa fanatli borasida aytmayman. Любой odamga aytsanglar, MMA deganda albatta ular Conor McGregorni tasavvur qilishadi. Albatta do'stlar, bunga ham o'zingizlarni menga o'xshab neutral fikringizni bildiringlar. Haqiqatan ham Hamza Chimayev yoki Ali Abdulaziz gapiga qo'shilasizlar va Conor McGregor boshqa chempion bo'la olmaydimi? Topovi va mashhur yarim o'rta vazn bo'lishga ulgurgan Hamza Chimayev 20-yanvarda bo'lib o'tadigan Leon Edwards bilan jangga tayyorgarlik ko'rmoqda va u trenirovka videosini internetga joyladi. UFC'de sobiq 2 vazn chempioni Conor McGregor bosh murabbiyi Jon Kavanna Conor McGregor va Poirye jangi haqida, bundan tashqari Dustin Poirye'ni yaxshi xususiyatlari haqida gapirib berdi Jon Kavanna gaplari. Men o'ylaymanki, Poirye ancha yaxshi bo'ldi. Hozirda uni janglarida takedownlar bor. Ya'ni 1-2 takedownlar. Men bo'lsam buni oldin unda ko'rmaganman. Dustin Poirye'ni fizik formasi juda ham zo'r. Uni janglarida zarbalarni qabul qilish mustahkamligini ko'rishingiz mumkin. Siz uni xohlagan jangini oling, ammo u oldin bo'lmagan raqibi Conor McGregor bilan jang qiladi. U nokaut qiladigan kuch bilan uchrashadi. Ya'ni Dustin Poirye oldin bu narsani his qilgan. Uni chirog'ini o'chirib qo'yadigan odam bilan uchrashishni yaxshi biladi va hozir Dustin oldigidan ko'ra ancha kuchli va tajribali. Shuning uchun Dustin uchun bu qiyin jang bo'ladi deb aytib o'tdi Conor McGregor murabbiyi Jon Kavanna. Albatta do'stlar, shunday trenerlarni hurmat qilishimni oldin ham aytganman, chunki ular nafaqat o'zining jangchisi, balki boshqa jangchilarni ham maqtashadi va ular haqida neutral fikr bildirishadi. Albatta do'stlar, bunga ham o'zingizlarni fikringizni bildiringlar. Haqiqatan ham oldin Conor McGregor Dustin Poirye chirog'ini o'chirib qo'ygan va bu safar ham shunday bo'ladi deb o'ylaysizlarmi? UFC prezidenti Dana White intervyu berdi va uni aytishiga qaraganda keyingi yil asosiy maqsadi va Conor McGregor va Habib Nurmagomedov revanshini tashkil qilish ekan. Bundan tashqari Habib qaytishi uchun u yaxshigina pul tayyorlab qo'ygani haqida gapirib berdi Dana White gaplari. Hech kimga sir emaski, mani keyingi yilgi asosiy maqsadim bu Habib va Conor o'rtasida revansh tashkil qilish. Albatta bu vazifa oson emas. Birinchidan boshlanishiga Conor Dustin Poirye'ni mag'lub qilish kerak. Ya'ni bu jang UFC 257 da bo'lib o'tadi. Dustin yengil vazndagi eng zo'r jangchilar qatoriga bekorga kirmagan.
Bu chempionlik kalibridagi jangchi. MMA bu qaltir sport va hamma Conor Dustinni yo'q qiladi degan gaplar bu albatta qiziq emas. Agar siz bunga shunchalik ishonsangiz, nega siz o'zingizni hamma bulingizni Conor McGregorga qo'ymasligingiz kerak ekan? Albatta bu ishni hech kim qilmaydi. Internetda har xil narsalar gapirish bu umuman boshqa gap. Bu gaplarni amalda isbotlash bo'lsa umuman boshqa narsa. Bu sportni tushunadigan odamlar biladilarki, Dustinni Conorni mag'lub qilishga hamma imkoniyat bor. Unda nokaut qilish imkoniyati bor. Ishonamanki, bu jang stoykada bo'ladi va albatta ikki yuqori klassdagi stoykada jang qiladigan udarni ko'rishsa va bu jangda hamma narsa bo'lishi mumkin. Shuning uchun biz tomonidan bu faktorni e'tiborga olmaslik ahmoqlik bo'lardi. Ikkinchidan, men Habib oktagonga qaytishga undashim kerak. Yana bir bor aytaman, bu oson ish deb aytsam, aldagan bo'laman. Bizda yaqinda uchrashuv bo'ladi. Hozirchalik u oilasi bilan dam olsin, bayramni o'tkazsin, yangi yilni kutsin. Undan keyin biz uchrashamiz va bu masalani hal qilamiz. Men o'ylaymanki, u qaytadi, u qaytishi kerak. Hozir u karyerasini yakunlash yaxshi variant ekanligiga ishonmayapti. Ya'ni u yoshligini hisobga olib va bu sportda afsonaviy narsalar qilsa bo'ladi. O'sha Conor McGregordan revansh ham katta tarixga kiradi. Ko'p narsa ham, bundan tashqari ko'p narsa pulga ham bog'liq. Men o'ylaymanki, aynan shu narsa hech kimga sir emas. Hozirchalik hech qaysi detalni aytmayapman, ammo shunday deyman. Biz Habibga u inkor eta olmaydigan summa taklif qilamiz. U yerda bo'lsa, uni o'zi nima qilishi hal qilsin. Habib o'zini promotiondagi o'rnini isbotladi. U dunyo yulduziga aylandi. Tushunishim bo'yicha u Rossiyada asosiy yulduz va bu la'nati katta davlat. Musulmonlar dunyosida ham u eng mashhur sportsmen. Musulmonlar Habibni yaxshi ko'radilar. Abu Dabiga odamlar menga har doim Dana, men UFC bilan Habib tufayli qiziqishi boshlaganman deyishadi va bu juda ham zo'r narsa. Shuning uchun u qandaydir qilib aytganda Conor McGregor pullarini olishga arziydi. Ya'ni gonorar. Bu ishni faqat hozirchalik Conor McGregor ishlab topgan. Habib bu darajaga chiqdi deb aytib o'tdi UFC prezidenti Dana White. Albatta do'stlar, Dustin Poirier va Conor McGregor jangga keladigan bo'lsa, Conor McGregor ham bu narsa subyektiv bo'lishini xohlamayapti. Shu sababdan jangga intrigani saqlash uchun Dustin Poirierda ham imkoniyatlar bor deyapti. Ha, men uning gapiga qo'shilaman. Qisman imkoniyat bor, ammo ich-ichida Dana White albatta xohlaydiki, ya'ni Conor McGregor g'olib bo'lishini. Bundan tashqari, agar udarka keladigan bo'lsa, Conor McGregor udarka bo'yicha divizyondagi eng kuchli. Bu narsani oldi ham aytganman, har videomda aytaman. Menga yomon kommentlar yozmasligi uchun Habib Nurmagomedov murabbiy va otasi ham tan olishgan. Shu sababdan bu narsaga to'liqonli ishonishimiz mumkin. Habibga keladigan bo'lsak, haqiqatan ham Dana White katta pul tayyorlagan va albatta Habib Nurmagomedov esilda bo'lsa, oxirgi intervyularining birida menga katta summa taklif qilishsa qaytaman deganda, agar 100 million dollar atrofida pul ketsa, bu narsani inkor qilish qiyin bo'ladi degani. Shu sababdan do'stlar, menimcha Habib Nurmagomedov rostdan ham qaytadi va albatta Conor McGregor Dustin Poirier mag'lub bo'ladi va biz o'sha tarixiy afsonaviy voqeani guvohi bo'lamiz. Albatta do'stlar, bunga ham o'zingizlarni fikringizni bildiringlar. Habib qaytadi deb o'ylaysizmi va albatta Dustin Poirier va Conor McGregor jangida kim g'olib bo'ladi deb o'ylaysizlar va nima sababdan, qanday nima yo'l bilan? Albatta shunga ham fikringizni pastda o'qish men uchun juda ham qiziqarli bo'lardi. Sizlar bilan Dahshat MMA kanali bo'ldi do'stlar. Albatta yangi bo'lsangiz obuna bo'lamiz, video yoqqan bo'lsa like bosamiz, yoqmagan bo'lsa bosmaymiz. Bundan tashqari albatta Dahshat MMA kanalida har kuni video bo'ladi, shuning uchun har kuni bizdan xabar oling. Albatta sizlarni uyaltirib qo'ymaymiz. Hammalarga rahmat. Ertaga uchrashguncha xayr.